Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan do'stlar, sifatli tapichkalar sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi sezonga do'stlar, mana yangi yillar faizikini korotki videolarni qo'yib turdik. Endi hozir mana to'liq videolari. Undan tashqari nima deydi? Narxlari bilan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Tanishtirib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar do'stlar. Ekranda qirg'og'ida nomer bo'ladi, telefon nomer. Yangiliklar bor. Skidkalar ketyapti hozir. Olib mana foydalanib qolaverasizlar do'stlar. Xo'sh bo'lmasam yangiliklardan boshlaymiz do'stlar. Keyin skidka narsalarimiz mana shular skidkaga tushgan. Juda qimmat narsalardi, ichi mehli. Hozir sezon pasaygani uchun buni hozir skidkaga bo'ldi. Bo'shatib yuborishga arzon berib yuboriladi do'stlar. Xo'sh. Assalomu alaykum. Endi yangiliklardan bir tanishtirib o'tasiz endi o'zingiz. Bu yilgi yangiliklar endi mana shular chiqdi. Asosan hozir yangilik bo'lib chiqdi, padoshlar ham turguchi padosh. Aha. Sifati ham juda zo'r. Rossiya o'tkazsa ham juda ko'p ekan, ha mana. Rossiya chiqib qoladi, har xil bo'lib chiqib qoladi. Hozir borlari shular. Yangi kelib chiqib qoladi. Mana shu turguchilar bu yil yangi fasol hozir bor rasmiy. Zo'r nima ekan, rang ekan, mana nima deydi mana. Mana rangda qaranglar do'stlar. Mana shu elektr svet deydi mana. Elektr. Mana tangidan. Mana buni ranglarni qaranglar, ranglar tanlangan, mana shu chotka qilib. Mana qorasini ko'ringlar, qorasini bir. Xullas do'stlar, razmerlarimiz qanaqa edi bularni? Razmerlar 5 tali bo'ladi. 5 taliga. 36'dan 40'ça bo'ladi. 36'dan 40'ça razmergacha do'stlar. Tigirliklar bor, har xilliklari bor. Meningcha hozir mana ular Adelni shular narxi bir xil shekilda. Mana yaltiroq bor, mana tigacha bir xil. Mana bular narxi bir xil bo'ladi. Mana bular qolib qo'yamiz ekanda, masalan, bular bilan ekan. Do'stlar, qaranglar, mana shu tayir yaltiroq borlar ketyapti, mana shular hammasi. Mana shular hammasi narxi bir xil ekan. Yaqinroqdan tanishtiramiz, mana ko'rsatib. Mana ranglar ko'ringlar, vashe. Bombardation degan ranglardan mana ko'ringlarchi. Narx hammasiniki bir xil. Mana shu tayida zarli borlar ekan, do'stlar, hammasi narxi bir xil. Mana bu yerda bor tigirliklari. Xo'sh, narximiz bularga nechta bo'lyapti? 75 ming. 75 ming so'mdan-a? Mana mana shularimiz do'stlar 75 ming so'mdan bo'lyapti. Agar ko'proq olishsa, tushiriladi. Do'stlar, ko'proq olganga skidkalar bor. Bemalol zakaz bera olasizlar. Pachka narxi do'stlar 75 ming so'm bo'lyapti. Zakazni bersalar, xudo xolasa chiroyli qilib chiqarib berib turilaveradi. Endi hozir mana ular ham yangi, ha, bular ham yangilik bular. Bular mana yana yangilik chiqdi, endi rasvetkalar tugab qoldi. Qorasi bor, gruppaga qo'yamiz, xudo xolasa gruppaga qo'yib olsa bo'ladi. Bular mana shular hammasi hozir bor qolgan rasvetkalari. Bozordan sotilib endi qolganida bular. Shu rasvetkalar. Aha. Bular narxi bir xil hammasini 70 mingdan. Mana shudan bag'li do'stlar, hammasi 70 ming so'm ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar. Proizvodstvo do'stlar O'zbekiston. Yana bir marta qaytaramiz. Razmeri 36 dan 40 gacha 5 talik. Zakazni bera olasizlar. Narxi 70 ming so'mdan deb aytishdi. Endi mana skidkalarga o'tsak ham bo'laveradi. Ulardan skidka qilmadilar endi. Skidka qilib ha, ularni. Mashinalari meh bular do'stlar. O'shani hisobiga skidka. Bular o'zi nechta sotilgandi sezonda? 65 ming, 70 ming shuna sotilgan. 65, 70 ming sotilgan. Mana shular narxida bo'lganda endi bular. Ha. Bircha farq degan endi hozir ularni bir oycha kiyiladi endi bular. Kiysa bo'laveradi. Havola spitkinggacha bir oy bordi hali. To'g'ri. Endi ozroq qolgan. Mana do'stlar. Mana ularni kiysa bo'laveradi mana. Nachosi jayon u darajada nima qilmaydi. Bal bahor ham salqin o'tadi. Aprel oyigacha bahor salqin bo'ladi. Oyog'ida baribir issiqroq ushlagan yaxshi. To'g'ri. Kunduzi sovuq bo'ladi, kechqurunga obetgan isiydi baribir. Do'stlar, mana shular hammasi mana shunaqangi bo'lyapti ekan. Aksiya bo'lyapti ekan do'stlar, mana foydalanib qolasizlar olib, qishki narsalar bemalol foydalanib qolaverasizlar olib.
Mana shunaqangi narsalar, xudo xolasa, chiroyli narxlarda bo'ladi. Ularimiz necha pildan beryapsizlar? Ular hammasi 45 000. 45 000 so'mdan? Boshdan oxirigacha 45 000. Hozir mana shu ko'rsatib o'tganlar hammasi 45 000 ekanda, masalan. Do'stlar, mana mana shundan boshlanyapti. 45 000 so'mdan. Vaqtida 70 000, 75 000, 60 000, 65 000 sotilgan narsalar hozir 45 000 so'mdan aksiya bo'lyapti do'stlar. Olib foydalanib qolasizlar arzongina. Telegram guruhiga o'tsalaring rasmlari bo'lar, qo'yib qo'yishadi. Demak, olib foydalanib qolasizlar do'stlar. Hammasi mana 45 000 so'mdan yaxshi narxlarda, xudo xolasa. Endi mana ular qoshman ular ham shunaqa ekanda. Ular 45 000 so'mdan. Bular mana. Aha. Aha. Bular ham skidkada bular ham. Bular ham skidkada. Qaytib keldi, endi oshadi, mayli kanal uchun skidkada turadi, xudo xolasa. Qancha bo'lyapti bular? Bular 50 000 dan, mana shu ikkita qatori. Aha, mana shu qatorlar 50 000 so'mdan bo'lyapti mana shular. Mana shular bemalol ko'rishlaring mumkin. Oz qolgan. Xudo xolasa. Qancha qolmagan ha o'zi bular? Ha, xudo xolasa. Tezroq zakaz berilsa yaxshi. Aha. Bitta ikkita bozor tugab ketadi bular o'zi agar kim bo'lsa. Ha, tez tugaydigan narsa, to'g'rimi? Mana mana shular xudo xolasa chiroyli qilib chiqarib beriladi. Zakazni bera olasizlar. Yangiliklar endi shu. Mana ularni ish bilishdi. Bu ham 50 000 mana shu. Ish pul ekan. Mana shular 50 000 so'mdan bular ham. Bular o'zi hozirgi sezonga, hozirgi sezonga. 50 000 so'mdan do'stlar mana ularimiz. Yangiliklar chiqardi buni. O'shanga tugatishga berib yuborilyapti. Aha. Tugagandan keyin boshqacha. 50 000 so'mdan. Mana ularimizdan bir pachka bir pachka qolgan ularni mana buni. Shunaqa bir pachkadan. Qolaman deganlarga mana mana ularda mana shu to'rt pachka ham bor ekan. Ish bildingizmi mana? 60 000 so'm. 60 000 so'mdan mana bular aksiya bo'ladi. Bu ham adashmasam 75 000 mi 80 000 mi sotilgandi. Hozir 60 000 so'mdan aksiya bo'ladi. Mana olib foydalanasizlar. Bemalol do'stlar, zakazni bersangiz chiqarib berib turinglar bizga aytgan joylaringizga. Ham ketgan ko'rsating, ham yangiliklar ko'rsating. Yangiliklar yana bir ko'rsatib ketamiz mana shu. Ha do'stlar, barcha narsani ko'rsatib o'tdik. Nomer qoldiramiz do'stlar. Markaz bera olasizlar. Guruhga bor, Telegram guruhi ekran qirg'og'ida o'tib turib, obuna bo'lib qolsalaring, dona bo'lib qolsalaring, barcha narsalarni xarid qilishlaring mumkin do'stlar. 12 ta bo'layotgan dastavka bor, faqat yo'l kirasi o'zlaringizdan bo'ladi. Aytgan joylarga yetkazib beriladi. 2-3 kunda yetib boryapti yuklar. Markazlar bera olasizlar. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.